Qo'lim og'riyapti. Rofni jahli chiqyapti. Lidiya keladi. Ha? Oo, oppa, oppa, buni qaranglar. Bu nima ekan? Singan lampami? Tagiyam ajoyib ekan. Banka qopqog'iga o'xshaydi, to'g'rimi? Bu yoqqa ber. Nima, bu senikimi? Unda ol, pishirib yermidim, og'ayni? Nima siyib qo'ygandek turibsan? Men siyib qo'yganim yo'q. Ha, bilaman. Chunki bu yerga men siydim. Hey, meni ismim... Seni isming meni qiziqtirmaydi. O, skripking bor ekan, og'ayni. Eshitishing yaxshi shekilli. Meni eshitish qobiliyatim absolyut. Hoy, senga lampani tagi nimaga kerak? Nega menga yopishib olding? Men senga? Ortimdan yuribsan. Men ortingdan yurayotganim yo'q. Shunchaki sen ham men yurayotgan tarafga yuryapsan. Ha! Men konservatoriyaga kirish imtihoniga ketyapman. Men ham? Sen? Lekin sen Nima? Sen musiqachilik ko'rinmaysan. Musiqachi qanday ko'rinishni o'zi hal qilsa bo'lmaydimi? Ketdik. Kech qolamiz bo'lmasa.